Yumshoq mebel so'rayotgan obunachilarimizga bugun eksklyuziv video obzor chiqarib beramiz. Assalomu alaykum. Mebel obzor kanalining qadrli obunachilari, hammaga yaxshi kayfiyat tilagan holda bugungi video obzorimizni boshlaymiz. Andijon shahri yumshoq mebel ishlab chiqaruvchi usta Ahrorbek akani sexiga kelganmiz. Hozir sexining oldiga tayyor mebellarni olib chiqib, video uchun mana terib qo'ygan ekan. Xo'p, bu mebellarimiz sotilgan, egasiga ketayotgan mebellar ham bor. Va sotiladigan, endi sotiladigan mebellarimiz ham bor. Mana videodan ko'rib tanlab olsanglar ham bo'ladi. Hali sotilmaganlari ham bor. Video davomida to'liq ma'lumot beriladi. Ustani o'zidan eshitasizlar. Materiallari qanaqa, o'lchamlari qanaqa va videoni boshidan aytib qo'ymoqchiman. Bu Andijon ekan, bizga uzoq ekan deb videoni o'tkazib yuborishga shoshilmanglar. O'zbekiston bo'ylab hamma viloyatga chiqarib yetkazib berishyapti ekan, bunaqa zashtalari salafanlarga o'rab, mana ko'ryapsizlar, Isuzu mashinalarda yetib boradi ekan, shilinmasdan chiroyli holatda yetib boradi ekan. Videoni ko'ringlar, mebelni sifatiga, asosiysi narxiga ham e'tibor beringlar. Yoqdimi bo'ldi, uzoq ekan demasdan ekranga yozilgan nomerga aloqaga chiqa olasizlar. Qisqa muddatlar ichida yetkazib chiroyli qilib mebellarga jo'natib beradi. Video yoqsa bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Siz bilan Hoji Akmal Jo'rayev, mebel obzor kanalimizdan. Qani bo'lmasa obzorga. Bismillahir rahmanir rahim. Obunachilar, obzorimiz boshlaymiz. Ahrorbek, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hoji Akmal aka, kelyapsizlarmi? Yaxshimisizlar? Charchamay ishlayapsizlarmi? Allohga shukr, rahmat aka. Obzorda o'zingiz tushuntirib berasiz. Endi mendan ko'ra sizdan ma'lumotlarni eshitishgani boshqa baribir. Birinchi shundan boshlasak, bu Chester fason ekan, ha? Xo'p, bunimiz Chester fason. Chester fasonimiz ham ikki xil fasonni bo'ladi. Ko'proq burchagida farq qiladi. Mana buniki burchagi devorga borgan yaxlat yopishadi. Yana bir xil fasonimiz bor. Mana aval bo'ladi. Avalni bo'ladi. Bu balantroq ham bo'ladi. Bu taraf bilan teng ketadi ugaloy bu tarafi bilan. Buni burchagini polkali qilib qo'yibsiz. Buni narsa qo'yib ishlatsa ham bo'ladi, xudo xolasa. Mayrini boshqacha ishlatsizlarmi? Bu yer ha, to'shagi o'zi bilan xudo xolasa. Bu kufilarni ham shunaqa. Kufilarni ham shunaqa ishlangan. Kufigini yopishtirib turib yotsa ham bo'lar edi. Yotsa ham bo'lar, spanya qilib foydalansa ham bo'lar edi inshaalloh. Umumiy razmeri necha ekan aka buni? Razmeri butekadan boshlab narchaga yetib 2.30, butekadan boshlab butekagacha 3.30 tashkil qiladi. 3.30 ga 2.30 umumiy razmeri. Chester fason. Materiallari moshimi? Materiallarimiz moshi material, xudo xolasa aytgan svetda zakaz qilishadigan bo'lsa tayyorlab ham beriladi. Xudosi rasvetkalarimiz ko'p, inshaalloh. Ichiga purjina qo'yganmisizlar? Ichiga pampes purjina qilingan. Pampes purjina. Machalkalarimiz 22 plotmiz machalkalar ishlatilgan aka. Tushunarli. Mana shu bir kompleyimiz stolidan tashqari shu turishida endi. Necha pul beramiz? Tashqari 420 dollar qilib beramiz buni aka. 420 dollar kami bormasa? Yo'q. Bo'lish narxi 420 dollar qilib beramiz. Vodiy ichiga dastavka bezplatni, vodiydan tashqariga bo'lsa, ha, puliga qo'shilib qoladi dastavka puliga. Xo'p, obunachilar, demak, eshitadigan narxlar vodiy bo'ylab dastavka to'lamaydi, boshqa joylarga yo'l kirasi kelishiladi, deyilyapti. Shunisiga e'tibor berib qo'yasizlar. I, yana bitta narsa, stolidan tashqari aytilyapti, stolini arzon qimmat tanlashiga qarab bunaqa xohlasa variantlari ko'p. Telegram, WhatsAppdan xudo xohlasa murojaat qilishsa, rasmlarni tashlab beramiz. Bu variant yoqyapti deydigan bo'lsa, xudo xohlasa 50 dollardan boshlab yuqoriga qarab chiqib keta olasiz stollarimiz modellari. Tushunarli. Xo'p. Bunisini ko'rsataylik endi. Bunimiz zakaznoy yasalgan, 3.30 ga 3.30 joyga yasalgan. Buni buyurtmaga qilib berdinglar. Buyurtmaga qilingan, xudo xohlasa pufiga ham ustalik qilib ishlangan buni. Xudo hozir shunaqa buyurtma qilish chiroyli qilib aytgan svetda chiqarib beramiz inshaalloh. Bu nimasini ham buyurtma qilganda abo'yiga, gilamiga moslab aytsa qilib bera olasizlarda, rangi xohlasa aytgan svetiga moslab qilina oladi aka. Xo'p, buni razmeri nechiga necha bo'ldi? Bu ham Chester. Razmerimiz Chester 330 ga 330. Farzakaz yasalgan mebelimiz bu. Tushunarli. Necha pulga qilib berdinglar shuni?
Buna xona bilan birga dastavkasi ichida 800 dollarga. 800 dollarga. Qayerga ketyapti bu? Toshkentga ketyapti bu. Toshkentga ketyapti. İnşallah bugün yüklenadi bu. Endi 330 7 metr mebel ekanda bu. Shunaqa 7 metr o'chdi. Stoli bilan 700 dollarga Toshkentga yetib borishi bilan. Yetib borishi bilan. Tushunarli. Mana obunachilar bitta masalan, xuddi shunaqa razmer buyurtma qilmoqchi bo'lsanglar, tayyor narxini ko'rib olasizlar. Xo'p. Bunimiz ham standart razmerga o'xshayapti. Standart razmer 230 ga 330. Bu ham Chester fason. Buni svetda endi muz rang deb qo'yamiz. Och seriya ekan-a? Ochiq seriya, kul rang. Xudo xolasi juda ham chiroyli ishlangan bunimiz ham. Obunachilar qaranglar, Chester fason deganda tuymalari ko'pgina bo'ladi va buni hech qanaqa stanoylar, apparatlar qilib bermaydi. Bitta-bitta o'zlari qo'l mehnati bo'ladi, qo'lda terib chiqishadi. Shunisiga ham alohida e'tibor berib qo'yasizlar. Juda ham chiroyli, sifatli ishlangan va mebelimizni chokilari ham juda chiroyli chiqqan, ikkitali chok qilib ishlashibdi. Buni ham narxi bir xilmi? Narxi bir xil, 420 dollar. 420 dollardan mana ikki xil narxi bir xil, ikki xil rangda ko'rsanglar bo'laradi. Xo'p, endi bu 3-chi rangi. Ha, bu ham Chesterimiz. Razmeri bir xil. Razmeri bir xil, xudo xolasi narxlari bir xil, faqatgina zakazga boshqacha ranglar endi bu. Och fiolet rangi ekan bu. Aha. Bu endi stoli bilan qo'yib qo'yibsiz-a? Stoli bilan qo'yib qo'yganmiz. Bu stolining narxi addelni hisoblanadi. Mebelning narxi 420 dollar, ugologimiz narxi. Endi stoli bilan bo'ladigan bo'lsa 135 dollar qo'shib qo'yishadi. Xudosi bu stolini qo'shib beramiz. Yo'q, bu stol qimmat ekan deydigan bo'lsa, misol 50-60 dollarga stollarimiz bor. Bu endi mana MDF'dan ishlangan, üst qismlari mana birli oyna ishlangan, xudo juda ham chiroyli shaklda. Mana bu taraflariga ham tillalar qilib, xudo juda mehr beradi-ki bunga. Stolning o'zi narxi 135. Aha. Tushunarli. Obunachilar ko'ryapsizlar, Chesterda 3 xil rangi ko'rsatildi. Keyingisiga o'tamizmi? Keyingisi yangicha model chiqarganmiz, xo'p aka. Xo'p. Bu modelimizning nomini Kalize deb qo'ydik, sabab haligi Rimdagi nimalarga o'xshab juda ham boshqacha fasonda chiqdi, xudo xolasa. Buni bu suyanadigan joyi ozgina yotiqroq ishlangan-a? Sal yotiqroq narigilarga qaraganda, o'tirganda ham xudo xolasa bemalol dam oladi, oyoq qo'lini cho'zib xudo xolasa xotirjam o'tirsa bo'ladigan qilib ishlangan. Xo'p, keyin buni oyoqlari yog'ochmi? Yo'q, bular plastmassa, bu past qismi yog'och bo'ladi. Mana bu yoqlari ham plastmassaga sepilgan. Ha, xuddi yog'ochga o'xshaydi. Yog'ochga o'xshaydi, lekin mana bu qismlari polni yog'ochda ishlangan. Obunachilar qaranglar, yangicha fasoni ko'rsatilyapti. Buni tummalari ham o'ziga xos ekan. Bu tummasi ham juda ham boshqacha ishlangan. Xo'p, buni razmeri aka? Buni razmeri 230 ga 330 bunimiz ham shu standart razmerimizda. Xolosa fasoni ofislarga, mehmonxonaga juda ham xos vigitni qilib ishlaganmiz. Buni bu joyini ham ancha keng qilib yuboribsizlar. Ha, kengroq bo'lgan, sababi spinka yotilgan hisobiga yana ham kengroq bo'lib ko'rinyapti xudo xolasa. To'g'ri, to'g'ri. Bu ishdan katta-ya, lekin katta kattaroq narigilarga qarang. Taxminan shu 70 ta atrofda ekan, o'tiradigan joylari ham Cherokee variantdagi ishimiz ekan. Buni necha pul qilib beramiz? Buni xudo xolasa bugun chiqdi u joy, xudo xolasa bunimiz 650 dollarga xudo xolasa. Shu turishi. Shu turishi. Stolidan tashqari qilib beramiz. Xo'p, 650 dollar. Rangi o'zgarsa pul o'zgarmaydi? Yo'q, xohlagan rangida, pardasi, gilami, aboyiga moslab turib, xudo xolasa bizga zakaz berish oladi. Xohlasa katalog tashlab beramiz, shunga qarab turib qilib berilar edi, xudo xolasa. Razmeri katta esa puli boshqacha bo'ladi. Xudo xolasa, ha. 600 650. 650 dollarga yangi fasoni ko'ringlar, lekin buni ham ichiga purjina qo'ygansizlar. Ha, pampes purjina bunda ham. Juda yaxshi. Xo'p, bunisimi endi? Endi bunisi. Xo'p, xo'p. Bunimiz ham Chester fason. Maloshnisi ekan-a? Shunaqa qizg'ishroq varianti. Bu material Atachentoga ham tortib ketadi. Material zakaz bergan odamimiz, ha, juda ham Atachentoga ham moslama qildi. Bu ham buyurtmami? Bu ham buyurtmaga tayyorlangan. Qayerga ketyapti aka? Bu o'zimiz Andijon shahriga. Andijon shahriga. Stollari bilan ekan. Stollari bilan. Buni stoli usti oynali ishlangan, pastdan foydalansa bo'ladi, misol uzun narsa qo'ysa, ha. Buni stolining narxi 170 dollar qilib beramiz. Mebel narxi boyagida 420. Ha, shunaqaga sotildi bu. Sotildi, ha. Tushunarli. Mana obunachilar, stollari ham MDFdan boshqacha 120 dollarga arziydigan stol ekan. Bu usti oynami? Usti oynadan ishlangan. Oynani ham anaqa qalat. Ha, oyna. Oynani ichiga shakli berilgan, ha, miramiriga o'xshaydi ko'rganda o'sha. Xo'p.
Endi hop, bu modelimiz var. Bu mehmonxonalar ne klassik yoki high-tech remont qilganlar juda ham chiroyli tushadi. To'g'ri. Skromniy fason. Yostiqchali fason bu. Bolishadi, bolishni olib turib, mana keng holatda bo'ladi sizinasi. Buni ham pufigini qo'yib turib, spalni qilib foydalansa ham bo'laveradi. I bolishini boshqa tomonini qo'ysanglar ham fasonni ishlatsanglar bo'laveradi. Ha, mana bu tomon tikilgan, bir tomoni tikilgan. Undan tashqari mana hozir haligi devorlarga ne klassik uylarda mana tilla qo'yishyapti, shunga moslab qilganmiz xudo xolosa. Stollarini ham shunga o'xshatib qo'yamiz, mana bu stol qilganmiz. Shunga o'xshatma, chekkalariga ham tilla qilib bersak bo'ladi. Bunimizni ham xudo xolosa mebellar tashqari bularimiz ham addenli, buni ham boshqacha variantlari, boshqacha svetlari bor. Xudo xolosa xohlagan shaklda. Xo'p. Bu high-techimiz razmeri. Bunimiz razmeri ham boyagilarga o'xshab 230 ga 330 ishlangan. Standart xudo xolosa razmerlarimiz. Bular ham ichi pujina. Bular ham ichi pampes pujina, materiallar 22 plotness, 100% sasna displeyga qilingan mebellar. Ha, skeleti ham sasna. Skelet tera emas. Yo'q, tera emas. Shunisiga ham e'tibor berib qo'yasiz obunachilar. Xo'p, bunimizni qancha qilib beramiz? Bunimizni xo'p, berishimiz $400'dan qilib beramiz xudo xolosa. $400'ga shu chiqaradi-ya? Aha. Vodiy bo'ylab dastavkasi ichida deyilyapti obunachilar. Boshqa joylarga kelishilgan holatda. Xo'p. Endi bunimizni bo'lishga oson deb nomlab qo'yganmiz. Sababi orqa qismlar spinkalari, bu qo'l qo'yadigan joylari bo'lishga o'xshagani uchun. Chiroyli ekan lekin. Bu ham skromniy high-techga tortib ketdi. High-techga ham tortadi. Xudo xolosa mana bu Ablasovkalar ne klassikiga ham tushadigan qilganmiz buni ham. Juda ham chiroyli chiqqan. Oyoqlarga ham e'tibor berib qo'yamiz bunda. Treski oyoqlar ishlatilgan. Bu oyoqlar ham chiroyli ishlangan. Xo'p, stoli ham zo'r ekan-da buni. Stoli ham zo'r. Buni ham endi stoli addan hisoblanadi. Stolining $180. Mebel o'zining narxi bo'ladigan bo'lsa $460 qilib beramiz. Xo'p. Orqa tomoniga ham o'zini materialidan qilgan ekansizlar-a? Orqa tomoni ham xuddi salon qilinmagan, polni o'zining materialidan ishlangan, paneliga qilingan. Oldi ishlatilgan materialdan orqasiga ham ishlatishgan ekan. Arzon narsa urmaganmiz. Ha, xonaning o'rtasiga qo'ysangiz ham hali xunuk turmaydi. İçləri purjina ya bunu ya. İçləri pampes purjina. 100% bu ham sasna displey özü hani görüb turgan mebellər o da olsa hamısı 100% sasna displeydə qılınğan. İnşallah maza qılıb işlətsə bola olar. Endi bir də sual. Bunun narxını aytıb verin. Bunun narxı 450 qılıb verəm. 450 stoldan təşqarı. Stoldan təşqarı. Baş stol necə pul? Bu stol $180 qılıb verəm. Ayaqları ham türəsi temir ayaq işlənğan. O görüb turgan yağaçka yoki MDF-ga saçmaganmız. Shunda $450 mebel, $180 stoli qo'shib qo'yiladi, 450 ga. Tushunarli. Uzoq joylar pulini qanday plastikdan beradimi? Karta orqali xudo xolosa jo'natishadi. Biz mebelni inshaalloh chiroyli yuklab jo'natib yuboramiz. Aha. Xudo xolosa. Buyurtma qilsa, hop, buyurtma qilsa, muddati necha kunda bo'ladi? Muddati agar tayyor mebellar bilan obichni razmerdagi mebellarimiz bo'lsa, uje mana bugun yuklab chiqarib yuborsa, sirasi bo'ladi. Ha, sirasi chiqarib yuborsa, ertasi kunga yetib boradi. Uzoq endi xudo xolosa. Xo'p, buyurtma qilsachi 0 dan qilinsa. 0 dan qilinadigan bo'lsa, 10 kun oralig'ida inshaalloh manziliga yetib bora olmaydi inshaalloh. Uzoq 10 kun-a? Uzoq 10 kun. Xo'p, oldindan qancha zaklat berish kerak? Oldindan imkoniyat darajasi tashaladi. Uzoq joylar bo'ladigan bo'lsa, Isuzu'si bo'ladi misol, yoki mana fura yuklayotganimizda syomka qilib jo'natamiz ish egasiga. Qolgan pul ana shu joyda o'zlarini moshinasi turadi. Mana pitakda o'zingiz bilasiz. Pitakdan chiqarayotganda o'zlarini moshinasiga qo'yamiz. Shofir bilan xudo telefonlashtirib qo'yamiz. Shu payt qolgan pulni tashlab beradi xudo xolosa. Siz shofirga topshirgan paytda sizni rashod qilish kerak. Aha. Shofyorni yo'l kirani pulini borganda mebelni olib kelgin beradi. Keyin beriladi xudo xolosa. Tushunarli. Mana obunachilar va yana bitta narsani aytib o'tib ketmoqchiman. Juda ko'p obunachilarimizni kommentariyasiga savollari javobsiz qolib ketyapti. Ulgurganimcha javob yozyapman. Juda ham ko'pchilik ustaga beriladigan savolni kommentariya yozishyapti. Hammasiga ustaga telefon qiling deb yozib chiqyapman. Mana Ahrorbek o'zi mana telefon nomeri bo'ladi. O'ziga telefon qilinglar. O'zidan o'sha savolni o'zidan so'rasanglar, batafsil javob olasizlar. I keyin shu nomeringizda Telegram, WhatsApp hammasi bor. Telegram, WhatsApp bor. Xudo xolosa aloqa chiqishadi. Boshqa modellarini, ranglarini tashlab beramiz. Musofirdagi yurtdoshlarimizga WhatsApp qulayroq, o'zimizdagilarga Telegram. Telefon qilib, Telegram, WhatsAppdan aloqaga chiqsanglar, videoda ko'rinmagan boshqacha model, boshqacha ranglari uyiga o'rnatilgan holatdagi kataloglarni Ahrorbek ko'rsatadi, bemalol tanlab, zaklatini berib, zakazingizni buyurtma qilib,
işlerini zakas kısılar bularken ben onu fasonuyum. Lekin anca yoktu menge yangili fasonuyken. Oldum bunu kasını görmeyeyim mi? Şimdi kutuşuna yine bir yangiçi variantımız var. Aha. Bavari edip namla koyacağımız dost. Dükkan kirgende o modellerin hep dağısı körüp geçişlerle mümkün. Bu oldu. Şuna. Abonacılar videomuz devam etmedi. Yani bir iki kıl modeldeki, iki kıl rengdeki mebelimizdeki. Yani şu Bavari edeyken şu mu akar bir? Bavari edeyken dağısı şu Hacak Melek'e. Bunumuz da daha halı cüden vigitini işlenge. Bunun kulayı tarafları bana kol borçları yatağı işlenge. Sebebi oturgende bana benim ağaçı falan koyup yatın maksı bulardı. Bunda şimdi borçlarım özü bilen boyayım bunda. Çıkadı mı? Ha çıkmıyor ya bol işte. Yok, mebelde özü bilen boyayın. Uzunu fasonu bu. Uzunu fasonu şuna boyayın. İyi ayağları yiyen bunu bir daha hamet verip piyasada o da halası. Ayağları yiyen, iyi bu yan baş kısımları yiyen pomiyo başlayan işlenge. Benim pas kısımları. Stol yiyen başkaca mı bunu? Bunu stol yiyen başkaca. Stolda iki taraf tanıştılar yani eşiği var. Bu yan ucu satılıyor çiketken de şunun için stresler böyle yani. Bu tumbaları. Bunları pufiları. Bu yan standart mı razmiydi? Bu yan standart. 3.30'ga 2.30'ga 3 aradı bu halası bunun bize. Bu renkleri mi? Ha bu renkler kataloglar şuralarda taşıyamız bu halası. Eğer zakat sıkmakçı bu yerlerde. Sonrası şuralarda karar tırıp bu halası. Haberli aradı. Xo'p bu Bavariyani meşbul haytas. Buna 700 dolar yaka beramız. Stolu bilen mi? Yok stoldan taşkarı. Stol ne meşbul? Bunaki 200 dolar stol. 900 dolar şu türü 900 dolar kampili. Vadi boylan dastafkası işi de değil ya. Dastafkası işi de. Şunarlı. Bu haligi nima dedi nomini? Kalizey bunimiz. Generali Kalizeydi. Bu malosh nisbati. Narxi bir xil. Narxi bir xil xudo xolosa. Buni mana boya aytganimizda yana bir qator aytib o'tamiz. Bu qismlari yog'och, bu qismlari yog'och, oyoqlari plastmasidan ishlangan. Xo'p, obunachilar video davomida bir 10 xilcha yumshoq mebelimiz, 10 xil modeli va ranglari ko'rsatildi. Hammasini o'lchamlari bilan ham, materiallari, narxlari bilan ham tanishtirdik. Video davomida yana qanaqadir joy aytilmay qolgan bo'lsa, ekrandagi Ahrorbek nomeriga bemalol telefon qila olasizlar. Xo'p, buyurtmani muddati eshitdinglar. Tayyor mebelimiz bo'lsa sirasi bo'ladi, deyapti. Yasash kerak bo'lsa 10-15 kun uzog'i deyilyapti. Unaqa uzoqmas ekan. Xo'p, video yoqqan bo'lsa, manfaatli bo'lsa bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Do'stlarga, tanishlarga jo'natish esdan chiqmasin. Mebel Abzor kanalidasizlar. Siz bilan Hoji Akmal Jo'rayev, usta Ahrorbek.